Biz oshni boshladik. Nizom akam ikkalamiz. O'zimiz. Zo'r bo'lyapti lekin gapi. Bemalol. Ha? Nega? Anaqa ham bor edi-da. Ha, shashlik bor, rostdan. Ha. Aka, keyingi siznikida o'tiraman. Osh. Ketdi. Yog'i turaversan, yaxshi turibdi, fon bilan. Ular bir-biriga intilib, talpinib o'sadi, katta bo'ladi desam. Kuyov bolalarga uzatinglar, kuyov bolalarga. Bo'ldi, bo'ldi, aka. Olaman deb bir ko'rsam shpagat ochyapti. Xush kelibsizlar. Ko'nglim bo'lmadi. Yo'q, nasib qilgan ekan. Suyaga qotmasdan qilish kerak ekan. Yalagan. Sakkizta. Faqat ketashak keldi. Chiqqanimiz sababi bozor mana Qaram yoqqa bor. Baraqo'lkada Mahallada yo'q ekan. tamaki yeringlarni mamlakat kichkina bo'lgan sotib o'tiradi 10 mingdan.